anas roziyallohu anhu aytadi muhammad alayhissalomning oisha roziyallohu anhoga bo'lgan muhabbati islomdagi birinchi muhabbat edi birodarlar bir kishi musulmon kishi ayolini yaxshi ko'rishligi unga rahm qilishi unga muhabbatli bo'lishi ollohning manhajini ro'yobga oshirayotganligini belgisi qarab tursangiz ayol <laughs> kishini alloh taolo latofatli nozik qilib yaratdi mana shu latofatli nozik bo'lgan zaifa bo'lgan ayolni yaxshi ko'rishligimizni xohladi alloh taolo dadasi meni yaxshi ko'rasizmi deydi desa nima deyishni ham bilmaysiz aytdiku dunyoni o'zi matoh lekin bu matohni eng yaxshisi solih ayol agar er xotin o'rtasida bo'layotgan bu muhabbat pokisa iymon aloqalar ustiga qurilgan bo'lsa va mana shu oila paydo bo'lsa solih farzandlar dunyoga kelsa muhammad sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan narsa bo'ladi uylaninglar ko'payinglar zero qiyomat kunida men sizlarni ko'pliginglar bilan faxrlanaman degan rasululloh sallallohu alayhi vassallam